Qornim ochib ketdi, borim. Voy, olib keling. Olurdi. Olurdi. Qani, boshla. Voy, kim? E'tibor bermang, olurdi. Umringdan baraka, bolam. Restoranga gadoy qo'yishmasidi-ku. Ye. Yaxshiyam sen borsan. Rahmat bolam. Sen meni siylab olib kelsan. Alloh seni siylasin. Juda ham xursand qilding. Xursan bo'lgan bo'lsiz bo'ldi, onajonim. Alloh xabar. Alo, bola. Eş. Doğru. Kim? E'tibor berim, ol. Doğru, olib kelgin demoqchiydim, bola. Har kuni keladi, men bu narsalarni olib keladi, stollarni usti to'lib ketadi, voy. Achib qolmasin deb uyga berib yuboraman. Onajon. Voy. Voy. Bola. Kavsar tur firmasidan ikkalamizga umra safariga yo'llanma olib keldim, ona. Nima? Duolaringiz sabab omad quchog'im ochib, Xudo o'g'lingizni kechiring, ona. Yo'qchiliklar qochib, aslida siz ekansiz, mening baxtu omadim.